bismillahi <lid> rohmanir rohiym ibjai rahmaullohning soydul xotir kitoblaridan o'qiyotgan darsimiz davom etyapti bugun sanamiz <Bahs> yigirma beshinchi yanvar <laughs> ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda bir yuz o'ttiz yettinchi faslga kelib to'xtagan ekanmiz iqbal nushi ya maduan b'ri ey maqsadlariga aldangan odam nasihatni qabul qil degan mavzu bu mavzudagi gaplarni avval bahslarda ham ko'p gapirgan ekanlar shuning uchun tashlab ketmoqchimiz keyingi mavzuga o'tamiz bir yuz o'ttiz sakkizinchi fasl husnu jaza xofa maqomi robbi robbisining maqomidan qo'rqqan kishining mukofoti go'zal bo'lishi nima degani robbisini maqomidan qo'rqish ya'ni olloh bilib turgani kuzatib turganini his qilgan odam degani shunga qarab amal qilgan ana shunga go'zal mukofot bor masalan aslida oyat bor bu mavzuda kim robbisini maqomidan qo'rqsada nafsini havaslaridan qaytarsa jannat unga boshpana degan bu oxiratdagi mukofot albatta dunyoda ham mukofotlar bor masalan yusuf alayhissalomni qissasiga qarasak nafslarini xohishdan qaytardilar ollohni maqomini o'ylab qarasizki dunyoda ham azizlikka erishdilar misrda vaziri bo'ldilar unga misollar ko'p ya'ni aytadilarki men bir kuni ba'zi nafsimni shahvatlariga erishishga qudrat topdim bu zilol suvdanda shirin edi nafsimga hattoki haligi havoyi nafs og'ziga aytyaptilarki zilo suvdan shirin edi ya'ni haligi tashna odam muzdakkina suv qanday yoqadi tomog'iga nafsimga shunaqangi bitta yoqadigan masiyat ya'ni havoi nafs bor edi yana qo'lim yetar edi shunga imkonim bor edi qilaman desam deydilar shunda tavil menga aytdi tavil degani ya'ni bahona odam gohida bir ishlarni qilishga bahona qilib halollab oladiyu o'ziga hozir senga mumkin bu deb shunga o'xshab bir tavil keldi zehnimga demoqchilarda ha bu yerda nima mone bor senga qilaver dedi hech qanday seni to'saydigan narsa yo'qku illo shu juda taqvodorlikni bir ko'rinishi bo'lishi mumkin xolos ya'ni qilsang endi katta bir gunoh emas ozgina betaqvolik bo'lsa bo'ladi bo'lmasam hech narsa qilmaydi deb nafs o'ziga o'zi tasalli bildirdi deydilar lekin ishni zohiridan ana shu nojoizligi ko'rinib turgandi o'zi ya'ni qanchalik odam ularga havoyi nafsiga yoqaydigan dalillarni axtarmasin baribir bunday qarasangiz o'zi bilinadiku mumkinemas ishni qilayotganliginiz shuni aytyaptilarda misol tarzda aytsak ba'zida odamlar riboga pul olsam bo'ladimi kreditga chunki hozir deydi uyim yo'q xotinim bilan deydi ko'chada yashayapmiz şey ijarada turibmiz qiynalib ketdik deydi bunday de qarsangiz asli mumkin emas har xil bahonalarni aytaveradi yoki bir harom ishni qilishga ham xuddi shunday bahonalar qiladi aslida qarasang nojoizligi zohir edi keyin ikki ish o'rtasida taraddudda qoldim deydilar nima qilsam ekan tavil qilib qilib yuboraveraymi yoki shuni haligi zohir bo'lib turibdiku yaxshi ishemasligi deb tark qilaymi ikki o't orasida qoldim oxiri nafsimni shundan man qildim deydilar qo'y qilma shuni dedimda ya'ni ko'pincha masalan haligi bu shahvat narsalardagina emas moliyaviy narsalarda ham shunaqa bo'ladi masalan gohida qo'lingizda bitta pul turibdi birovni puli har xil narsani tavil qilib o'zizga ishlatsangiz bo'ladi lekin shunda bunday qarasangiz iymoningiz aytadiki e yaxshi emas shuni o'zingga ishlatishing deydi masalan ha nafsga qo'yib bersangiz ha endi sen ham haqlisanku olaver deb nafs yegisi keladi ana shunaqa hollarda ham bu misol uh, uh, ko'rinsa bo'ladida ya'ni misol tarzida aytsak aytaylik bitta odam masalan toli bilimlarga deb sadaqa qildi hadya qildi inson gohida keladida utuzqur o'qimaydi haligi aytganimizdek kuniga yarim soat bir soat darsni eshitib qo'yadi keyin nafs aytadiki ha olaver sen ham toli deydida insonga qarab tolib bilimlarga deyildi sen ham tolib ilimsan olaver deydi aslida bunday o'ylab ko'rsa biladi o'zini u tolib ilim emas shunchaki havasakka o'qib oz eshitib yuribdi haqiqiy tolib bilim emas ana shu paytda inson ikki o'tni orasida qoladida iymoni oma shuni deydi seni haqqing yo'q bu yerda deydi nafsi bo'lsa tavil qiladi ya'ni ha sen ham an deydi ma hozir muallif shunga o'xshagan bir vaziyatga tushdim demoqchilarda oxiri lekin mana alhamdulillah alloh kishiga yordam beribdi nafsimni man qildim o'sha ishni qilishlikdan deydilar keyin baribir hayratim qolib ketdi nafsimni maqsadini g'oyasini man qilganligimga Min g'ayri soddin anhu bihal undan hech bir to'saydigan narsa bo'lmay turib ya'ni yuqorida aytilgandek nafsni o'sha istagiga erishsam bo'lardi hech kim menga qaragani yo'q hech kim ko'rgani yo'q lekin shunga qaramay uni maqsadiga erishishligidan to'sdim nafsimni shundan keyin hayratda qoldim faqat shariat man qilgan narsadan qo'rqishim bor edi xolos boshqa hech narsa yo'q edi o'sha ishni qilaman desam deyaptilar shunda nafsimga aytdim ey nafs allohga qasam sen istagan narsangga yo'l yo'q dedim bermayman ya'ni istagingni undan ozrog'ini ham bermayman sen istagandek qilib emas undan kamroq qilib ham bermayman modomiki shubha bormi shariatda bu yerda haligi modiylik bormi bermayman dedim nafsim xavotirga tushib menga qichqirdi kam vafaqtuki nafsim menga xavotirga tushdi deyapti ekanlar shunda men nafsimga qichqirdim ya'ni nafsim xavotirga tushdi degani ya'ni sen menga haqqimni bermayapsan deb nafs isyon qildi shunda men nafsimga qarab aytdim ey nafs qancha martalab senga men muvofiq bo'laman lazzatlar ketyaptida o'sha ishni qilib qo'yganimga quruq afsuslar qolyapti ya'ni lazzat yarim yil bir yil boring yana bir kun yarim kun u ishni qilsangiz lazzat o'tadi ketadi lekin o'sha fe'lni qilib qo'yganingizga afsus qolib ketadimi o'lab o'lgininizcha afsus qolib ketadi to'g'irlab bo'lmaydi bu narsani xususan yuqorida aytilgandek pul masalalarida qarasangiz olib o'sha pulni yeorsangiz masalan ummatni pulini yeysiz bir kun ikki kunda yo'q bo'lib ketadi o'sha pul qayerdan keldi qayerga ketdi o'zingiz ham bilmay qolasiz lekin bir umr ko'nglingizda hijr bo'lib qoladi o'sha keyin ana shu aytilyaptida bir umr afsusi qolib ketadi sen o'lcha endi bu istagingdan nima narsalarga erishyapsan erishgan lazzating qanchayu uni ortidan kelayotgan bir umrlik senga ko'ngil hijirligi qancha nadomat lazzat o'rnida qolib ketyaptiku bir necha şey barobar bo'lib pushaymon bo'lyaptiku odam shunda nafsim menga aytdiki ho'p nima qilay unda dedi men unga aytdimki sabr qil yoki e sabr qilaman nima qilardik ya'ni to'g'ri menga u narsaga toqat yo'q yaxshi ko'rib men ham sabr qilayotganim yo'q yaxshi ko'rmasamda sabr qilyapman ya'ni bir kuni buni mevasi beriladi natija beriladi deb sabr qil dedim mana olloh azijaladan ana shunga go'zal mukofotni kutyapman men endi deydilar nafsimni man qildimmi endi allohdan mukofot kutyapman va keyin men mana shu oppoq yo'lni qolgan qismida qolgan haligi nafs xohlagan ishlarni tark qildim shunda ollohdan go'zal mukofotni sabr qilganim uchun berishligini kutdim men hozir shu qog'ozlarga shu gaplarni yozyapman inshaalloh menga sabrning savobi tezda berilsa kerak deb yozar edim deydilar gohida olloh kechiktirar deb yozar dim agar tezda berilsa shuni yozaman agar kechiktirilsa ham men hech shak qilmaymanki bu go'zal mukofot bor baribir robbisining maqomidan qo'rqdimi e kishi unga mukofot beriladi inshaalloh, deyaptilar chunki kim Alloh uchun bir narsani tark qilsa Alloh unga uni yaxshisini evaz qilib beradi degan gap bor bunga bir qancha dalillar bor shuni men ishondimda bugunmi ertami ertami kechmi baribir bir kun olloh beradi dedi o'sha nafsim xohlagan narsani shubhalik narsani tark qildim deydilar ollohga qarasam men uni faqat alloh uchun tark qildim va meni uni o'sha tark qilganim ham aslida zaxira bo'lib tursa shu ham yetadi ya'ni dunyoda hech narsa bermagan taqdirda ham qiyomatda baribir olloh uchun tark qildi shuni degan gap borku unga o'shanga ajr berilsa ham asli yetadi deyapti hatto menga ertaga qiyomatda aytilsaki eslaysanmi falon kuni ollohni sen ustun ko'rding havo nafsingdan ya'ni havo nafsing istab turgan ishni işte, hech kim ko'rmasa ham olloh uchun tark qilganding eslaysanmi ana shunday buyuk ishni qilganingni deyilsa menga bu bundanda yaxshi baxt yo'q deyaptilar dunyoda berilmagan taqdir ham hech narsa ya'ni mukofot ey nafs ana shu narsaga olloh senga tavfiq berganini o'zi katta mukofot shu bilan faxrlan va shunga tavfiq berganini alloh senga tavfiq berganiga allohga hamd ayt chunki sendan boshqa qancha odamlarni shunaqa vaziyatda olloh yordamsiz qo'yyaptiku ya'ni hamma tushadi bunaqangi vaziyatga ka, qalsiz vaziyatga bu tomonni bu tomonni tanlash kerak bo'lib turadi hech kim ko'rmaydi tavil qilsangiz tavil ham bor lekin ollohni tanlaysiz shunda nafsizga xohlagan narsani tanlamaysiz ana yani shunda olloh senga tavfiq bergan bo'lsa u katta baxt qancha odamlarga shunda olloh tavfiq bermaydi nafsi ishtiha qilgan narsani tanlab yuboradi shuning uchun ham endi xuddi shunga o'xshagan narsa kelsa ertaga yana olloh seni yordamsiz tashlab qo'yishligidan qo'rq ya'ni bugun agar bir marta bunaqangi imtihondan o'tmasang ertaga yana keladi yana o'taolmaysan yana keladi yana o'tolmaysan ana shunaqa bo'lib davom etaveraam mana insonga bir savol ko'pchilik o'ylaydi shu odamlarni molini gohida yetimni mana gohida talabalarni molini gohida haligi din diniy idoradagi odamlar mana vaqiflarni yebborayotganlar qayerdan chiqadi shu narsa qanday qilib odam ya'ni birovni molini yeyuvoradi tap tortmay endi bitta moliyaviy misolda aytyapmanda buni misolini ayni hozir aytgan narsalarimizdan boshlanadi masalan ha sen ham toliisan degan tavilni olib keladi unga shayton ha sen ham deydi mana bolang seni ham o'qish kerak sen ham miskinsan deydi xotining seni ham deydi masalan deydi baribir xotiningga ham hojat bor xotiningni haqqini ado qilishing kerak sen qarab yuribsanki shunga mas'ulsanku oda deydi ana shunaqa qilib ummatni molini yeboradi oxiri keyingi imtihon kelganda keyin umuman turolmaydi undan kattasi keladi umuman turaolmaydi bir odam oldimga kelgan ki, o'sha bevalarga shunga o'xshagan haligi yetimlarga beriladigan pullardan yigirma ming dollar yubordim deyapti o'zi aytyapti xususan haligi mijohidlarni bolalariga shunaqalarga deb berilgan yetimlarga deb berilgan nima qilib yediniz desam shu moshini olay sekin sekin keyin shuni pulini qo'yaman joyiga dedim moshina oldim deyapti keyin qayerda u moshina olgandan keyin yigirma ming dollarni o'rniga qo'yib bo'ladimi u pulni ya'ni xarajati bo'ladi keyin ya'ni inson nima olsa dunyo shunaqa narsaki uni xarajati bo'ladi masalan piyoda yurganingizda moshinangiz borligidan kam xarajat qilasiz moshina olganingizdan keyin moshinani to'lovi bor uni solig'i bor bir joyga olasiz turtib olasiz o'xshatish bor benzini bor va hokazo xarajati bor uni ya'ni hozir o'zidan orttira olmayotgan odam ertaga moshina olib yoki boshqa qilib qanday o'zidan orttiradi qanday qilib yigirma ming dollar pulni o'rniga qo'yadi ya'ni qo'ya olmaydi keyin uni ustiga nima bo'lgan yana qochgan bir joylarga orqasidan quvlashgan tashlab qochgan hamma narsani sotolmaydi ham endi uni moshinani nomida turibdi endi nima qilay deyapti ko'ryapsizmi nima qilinadi endi qayerdan topib bo'lsa ha, ham qo'yiladi uni hozir aytmoqchi bo'lganim inson ana shunaqangi arzimas bunday tavillardan shunday o'tib ketib qoladi narigi tomonga qarab keyin qarasa bir ikki yildan keyin qip qizil ana shu odamlarni molini yeydigan haromxo'rga aylanib ketgan bo'ladi aslida boshida tavildan boshlanadi u ozgina ozgina tavillardan ya'ni endi bu bir moliyaviy narsada bo'lsa boshqa narsalarda ham xuddi shunday misolni ko'rishingiz mumkin harom narsalarda ham gohida masalan odamlar o'ziga hujjat qilib uylanaman tanishish uchun gaplashaman deb bir qiz bilan gaplashadi man qarang gaplashadi keyin ko'rishadi va boshqa narsalarga o'tib ketadi qarasangiz bir talil bilan boshlangan ha uylanarman yoqib qolsa yoki ayollar ham xuddi shunday ha erga tegarman yoqib qolsa deydi bir talil bilan boshlanadida qarasa keyin haqiqiy fahishga haromga o'tib ketib qolgan bo'ladi ana shuni aytyaptilarda bu inson agar bitta kichkinagina imtihondan o'tolmasa undan keyingi katta imtihondan batariqala o'tolmaydi inson agar kichkinagina imtihondan o'tsa ollohga hamd aytish kerak alhamdulillah shunaqa paytda olloh hozir meni toyiltirib yuborgandami ketardim shu bilan jarga qarab ana shunday bo'lmadi alhamdulillah desa inshaalloh keyingi kattaroq kattaroq imtihonlar kelaverganda ham olloh unga najot beradi ya'ni masalan kattiro, yani. <coughs> biz o'ylaymizda yusuf alayhissalom haligi ayolni oldida fitnaga tushganlarida shundoq o'sha vaqtdagina fitndan chiqib ketdilarmi yo'q u ayolni oldida shuncha paytdan beri yashaganlar to'g'rimi o'sha ayol bilan bitta joyda yashaganlar yusuf alayhissalom ko'rganlar har kuni bir birlarini yani demak u kishi o'sha fitnadan chiqib keta olganlarini sababi o'sha joyda yashasalarda u ayol bilan fitnalanmay yurgan bo'lganlar shuning uchun katta fitna kelganda ham u kishi turib berdilar agar abilla shunda yusuf alayhissalomni o'riga boshqa bitta odam bo'lsada o'sha yerda o'zi o'sha ayol bilan gaplashib hiring hiring qilib masalan tegachoqlik qilib bir biriga ana shunaqa qilib yurgan bo'lsa endi ertaga u ayol to'shakka chaqirgandan keyin turib berolmasdi aniq tushardi o'sha fitnaga chunki kichkinalarida turib berolmagan u agar inson shuning uchun ham yana takror aytilyapti mana kichkina bir fitnachalarda olloh unga o'tkazayotgan bo'lsa alhamdulillah desin bu inshaalloh xushxabar bo'ladi katta fitnalardan ham olloh uni asrashligiga ho'p shuning uchun ham aytyaptilarki seni shunga o'xshagan katta bir yana fitnalar kelganda olloh yordamchi qib qo'yishligidan ogoh bo'l endi shu gaplarni yozganim deydilar qarang aytyapti yuqorida bir nafsimga fursat işte, keldi bir ishni qilishga lekin qilmadim ollohdan qo'rqib deyaptilaru shu gaplarni gapirganim meni hijriy besh yuz oltmish birinchi yil edi yuqoridagi gaplarni gapirgan keyin hijriy besh yuz oltmish beshinchi yil kirganda oradan to'rt yil o'tib ya'ni o'sha men olloh uchun tark qilgan narsamdan yaxshisi ivoz qilib ham menga deyaptilar qarang ya'ni asli bermasa ham roziman deadilarku qiyomatda menga aytilsa e eslaysanmi shu kuningda olloh uchun shuni tark qilganding de, deyilsa ham shu katta baxt menga degandilar lekin ma olloh dunyoda ham beradi baribir oradan to'rt yil o'tdi olloh o'sha narsadan yaxshisini menga berdi unga yaqin ham kelaolmaydi olloh menga bergan narsa ya'ni olloh menga shu bergan narsaga o'sha bir vaqtlar tark qilgan ishim deyaptilar havo nafsimga yoqqan ish uni yaqiniga ham kelolmaydi ya'ni undanda yaxshisini berdi endi undan taqvo ham boshqa ham man qilmaydigan qilib berdi ya'ni sof o'zinikini o'zimniki qilib berdi demoqchilar taqvo jihatdan ham hech haligi man qilingan yoki bir taqvoga to'g'ri kelmaydigan zuftga to'g'ri kelmaydigan joyi yo'q qilib berdi o'zimniki qilib sof qilib o'sha ne'matni berdi deyaptilar shunda o'zimga o'zim aytdim mana jaza mana bu hali dunyodagi mukofot alloh uchun tark qilishdi işte. endi oxirat ajri bo'lsa undan yaxshi alhamdulillah yani ana shunday qilib mana oradan to'rt yil besh yil o'tdi olloh berdi deyaptilar hana o'sha yusuf alayhissalom qissasid ham aytilgan oxirida oh, yusuf alayhissalom uylanganlar deyilgan o'sha ayolga uylanganlar bokira bo'lgan deyilgan endi qarang qo'rqib pisib o'sha yerda o'sha shahvatni qondirgan yaxshimi a endi oradan besh yil o'tdi o'n yil o'tdi qancha o'tsa o'tdi e, xotini haloli shunday qilib bergani yaxshi bo'ldimi mana uni ustiga endi unga qo'shib olloh bitta ayolni emas yusuf alayhisalomga misr vazirligini ham berdida avval o'sha ishni nima bo'lardi ehtimol hamma narsadan qo'rqb qoladilar umuman misrdan haydalinadilar ehtimol agar odamlar bilib qolsa odatda biladi ham unaqangi ish uzoqqa bormaydi xiyonat ya'ni ana shu uchun ham sabr qildi u kishi alloh oxirida oradan besh yil o'tib yaxshiroq qilib qaytardi mana xullas bu mavzudan maqsad mana husnu xofa husnuja robbisini maqomidan qo'rqsa kishi unga go'zal mukofot bor ana shunday bir yuz o'ttiz to'qqizinchi fasl al mehnat harom yo'lidan lazzatini talab qilgan kishiga mehnat bor ya'ni musibat bor hech qachon barka topmaydi harom yo'lidan lazzat talab qilgan odam u lazzatidan ming karra azob tortadi lazzatni muboh yo'ldan talab qilgan kishiga men inkor qilmayman nima bo'lsa ham lazzat deyaptilar mol dunyomi xotin lazzati masalan nima bo'lsa ham chunki hech kim endi tarkka quvvat yetmaydi ya'ni halol pokiza narsani ham tark qilib zohidlik qil deyishga uncha muncha odam chidamaydi lekin muammo shuni talab qilgan kishiga shunday kishiki uni agar topmasa harom yo'lidan bo'lsa ham qilaveradigan odam ya'ni muboh yo'l bilan topoaan harom yo'l bilan bo'lsa ham o'sha lazzatni hosil qilaman deyavergan odam muammo ana shunda deyapti hatto ba'zilar keyin shuni hosil qilishlikda jiddiyjahd qilib tirishadi ham harom yo'ldan bo'lsa ham qilaman debda qanday hosil bo'ladi unga qizig'i yo'q masalan hozir mana mol dunyo topishda nimadan pul topish odamlarga muhim muhimemas bo'lib qolgan ey pul topish kerak endi u yog'ini nima ishing bor deydi haligi haromdan topadimi aroq sotadimi cho'chqa sotadimi ha uyda bitta moli o'lib qoladi mana adam qarang odamlarni endi nima qilish kerak olib borib kerak ollohni taqdiri yo'q ko'zi qiymaydi shuni olib borib kolbasaga topshir deydi axir molku o'ldiku bu desangiz ha molka o'lsa ham deydi nima qilibdi cho'chqani topshirganimiz uchun odamlar cho'chqa ham topshirib yotibdi eshak ham topshiryapti odamlar deydi ho'p odamlar qilaveradi lekin endi inson o'zi uchun javob beradiku ana shunaqa paytda odamga imtihon bo'ladidi nima qlish tashlab yuboish kerak uni shunga o'xshagan narsalar <laughs> haromdan kelib qolgan bo'ladi gohida ko'zi qiymaydi odamlarni odamlarga ana shu pul topish hosil bo'lsa bo'ldi bo'lib qolgan nimadan bo'ladi qizig'i yo'q qanday hosil bo'ladi unga qizig'i yo'q deyapti mana bu imtihonda aqllar haqqi olib qo'yilgan ya'ni odamlar aqlini ishlatmay qo'ygan bu imtihonda va kishi aqli borligi unga befoyda bo'lib qolgan ya' ni o'ylamaydi aql bilan joizmi nojoizmi degan narsani chunki u agarda shu ishini va uni ortidan kelib chiqayotgan jazoni o'ylaganda agar uni lazzat pallasi yengil kelib uchib ketar edi ya'ni agar shu haromdan bo'lsa ham topayotgan odam mol dunyonimi shahvatinimi shundoq aqli bilan o'ylab shu lazzatni bir pallaga qo'ysada keyin uni ortidan kelib chiqayotgan balo kulfatni bir pallaga qo'ysa haromni ortidan kelib chiqayotgan albatta aql insonga dalolat qilardiki bu hech narsa emas lazzat mana uqubatlarni oldida mana misol tarzda aytamiz qarang e, bitta yigit bilan qiz hozir o'ynashib qo'yyapti o'z tomonlarda hammada urf bo'lib ketdi endi bu harom qiz kız, qizligi buzilib qo'yadi va o'g'il bola ham keyin kerak bo'lsa endi qachon o'shani ko'rsa yuragi dukillagan o'g'il bo'lsa ham yani, baribir sharmanda bo'laman bir kun boshimga janjal qilib keladi endi bu degan qochgan qayerda ko'rsa o'sha qizni yoki birov bilan gaplashib qo'yyapti qiz bola endi baribir gap chiqadi gaplashib qo'ydi degan u erkaklar nomad hozir borib hammaga maqtanadi mana bu qiz men bilan gaplashgan deydi endi nimaga erishdi qarang hozir shu qiz nimaga erishdi ha gaplashdi bir kunmi bir yilmi bunday shahvatini qondirdi o'sha erkakdan endi evaziga nima bo'ldi <laughs> bu qiz masalan hozir yigirmaga ki kirgan bo'lsa hali yana kamida bi ellik yil yashash kerakmi o'rtacha hisob bilan aytsak ha ellik yil qirq yil yashash kerak ellik yil qirq yil hayotidan o'zini mahrum qildimi mahrum endi erga tegishiga bir gumon erga teggan taqdirda ham yashab ketishi bir gumon ertaga yana gap aylanib erini qulog'iga yetib kelishi bor yana janjal urush sen bban yurgan ekansan ma ana shuni hozir aql pallasiga qo'yib ko'rsa shunday qilmasdiku manau qilgan ishimdan kelayotgan u lazzatni um, qo'yaylik bir pallagada endi shu lazzatni ortidan kelayotgan bir umrlik muammoni bir pallaga qo'yaylik nima bo'ladi u umuman uchib ketadiku u lazzati uni pallasida turmaydi ya'ni vazn bosmaydi ham yani, inson aqli yo'qligidan an shunday qiladi shuning uchun ham aqli yo'q o'ylamaydi nima bo'ladi hozir buni qilsam deb endi yani, to'q qo'ysa bormi u homilador bo'lib masalan yani, endi u bolani nima qilishlikni o'ylaydi eng yechim deb o'ylaydiki bolani oldirib tashlash deydi gohida oldirb tashash ko'zi qiymaydi tug'adida bitta joyga tashlab ketadi endi tug'ib bitta joyga tashlab ketib yasha oladimi shu ayol qarang qanday qilib bolasini bir joyga tashlab ketib yasha oladi endi u aytaylik hech kim bilmadi ham uni shu ishni qilganligini qanday o'zi yasha oladi bir lah lahzalik shunaqangi lazzatni deydida qarabsizki mana yerda uni ortidan kelib chiqayotgan bir umrlik baloni o'ylamay qo'yadi odam deyapti uinsonni aqli yo'qligidan ya'ni yoki mana hozir o'sha şey, o'g'il erkaklar ham <coughs> o'g'il <coughs> bolalar nashavand bo'lib ketyapti aroq ichyapti yigirma yoshdan aroq ichishni boshlagandan keyin asli ko'radi qarang mana aroq ichganlar ellikka kirib nima bo'lyapti qirqqa kirib qirqqa bormay ham o'lib ketyapti qanchasi itdek xor bo'lib ichib chakib xor bo'lib o'lib ketyapti nashamand bo'lib na oilasi bor na bolasi bor oilasi bolasi bor ham oilasi balosi parakanda bo'lib ketgan ko'radi yani shuni odamlar yana shu yo'lga qadam qo'yadi xuddiki u hech avval ko'rilmagandek yangidan shu yo'l boshlanayotgandek shu yo'lga qadam qo'yadi agar shuni aqliga olib o'ylab ko'rsa bilardida bu nima foyda bor bundan nima zarar bor zararini oldida bu foydasi umuman uchib ketadiku havoga ana shuni bu lazzat o'zi birinchi baloni yuzidayoq yo'q bo'lib ketadiku ya'ni haligi bitta balo kelganda birinchi baloni daqiqalaridanoq lazzat o'zi u haligi masiyat tortdan topgan lazzat yo'q bo'lib ketadi havoga uchib yo'q bo'lib ketadi inson ana shuni masiyat paytida o'ylashligi kerak va gohida mana odamlar o'rtasida bir videolar tarqatib yotishibdi internetga chiqib ketdi biz buni ko'p gapirdik yaxshi ish emas aslida shu unaqa qilib jazolanmaydi mana bitta yigit bilan bitta qizni ushlab oldik deb urib do'pboslab ikkalasini sharmanda qilamiz deb endi haliginda o'sha yigit bilan qizni bechoralarni yoliorishini ko'rasiz yig'lab dodlab qo'yinglar unday qilmanglar sharmanda qilmanglar bizni deb yotadi endi bu ish noto'g'ri aslida aytyapmiz lekin mayli o'z yo'liga uni gapirganmiz hozir aytmoqchi bo'lganimiz hozir mana aytganlaridek qarang baloni birinchi daqiqasidanoq kapalagi uchib ketdimi haligi lazzatni yo'q bo'ldiku qarang birinchi baloni daqiqasidan deyapti yuzi kelgandan hali o'zi ketti lazzatdan azr qolmaydi deyapti shuning uchun ham haligi odam alayhissalom qissalarida olloh taolo aytgan qarang mana odam bilan havo ikkalari daraxtni mevasidan shunday tatgach deyapti totib ko'rgan zahoti ha qorinlar qappayib u yeb ichgani yo'q hali shunday masiyatdan totgan zahoti avratlari ochilib sharmanda bo'lib qoldilarda o'zlarini daraxt barglari bilan jannat barglari bilan berkita boshladilar ya'ni qarang mana haligi mevani yegani lazzati esdan ham chiqib ketdi e qanaqa ekan ta'mi o'zi uni esdan ham chiqib ketdi birdan sharmandalik boshlandida baraklar bilan avratlarini yopmoqchi bo'lyaptilar kapalak uchib ketdi mana gunoh ana shunaqa narsada uni qilishdan avval odamga faqat uni masiyat lazzati ko'rinadi qilib bo'lgandan keyin bitta balo kelganda birinchi daqiqasidayoq hamma lazzati uchib ketadi havoga odam hech narsa ko'rmagandak bo'lib qoladi qancha odamlarni ko'rdik shahvatini ana shunday ustun qo'ygan dini olib qo'yilgan keyin ya'ni odamlarni ichida işte, posiq bo'lib ketgan shunaqangi nom chiqarib qo'ygan shuning uchun ham aqlli odam ularni holatlarini ko'zdan kechirganda ajablansin ya'ni ibrat olsin qanday ular bir narsani mana afzal ko'ryaptilarda o'shanga qadam qo'yyaptilarda keyin ajralmas iqobga kirib qolyaptilar ya'ni baloga jazoga kirib qolyaptilar shuning uchun ham aqllarni haqqini olib qo'yishdan allohdan qo'rqinglar ya'ni aqlni beringlar haqqini har qanday ish qilishda aqlni haqqini beringlar aqlni insonni zimmasida haqqi bor uki inson uni ishlatishi kerak hamma narsaga aql ishlatish uchun yaratilngan bo'lmasa so'ralinadi odam nimaga man yerda kallani ishlatmading deydi aqlni haqqini berish nima degani ekan har qanday qilinayotgan ishda uni ishlatish foydasi qancha bu qilaman desam işte, bu, bu ishni işte hozir ortidan kelib chiqayotgan muammo qancha ana yani shu aqlni haqqini berish bo'ladi va yo'lda yurgan odam ya'ni dunyoda yurgan odam qarasin qayerga qadamini qo'yyapti o'ylab qo'ysin chunki gohida bir narsaga shoshilib qadam qo'yadi qarabsizki halokat qudug'iga yiqiladi o'ylamay qadam qo'yib halokat qudug'iga yiqiladi va doimo uni uyg'oqlik ko'zi ochiq bo'lsin ya'ni ko'zini ochsin uxlamasin dunyoda chunki u jang safida hech ko'rganmisiz jangda uxlayotgan odamni jangda birov uxlaydimi yoki shunaqangi haligi baksyorlarni qarang mana atrofda biror narsaga chalg'iydimi jangda bor diqqati dushmaniga qaratilgan chunki agar bir soniyalar shunday ko'zini narigi tomonga bursa tamom dushmanga qo'l keladi raqibiga shu bitta udar uradi uni yiqitadi shu bilan dunyoda yashayotganda ham odamni oldida ana shu shayton degan dushmani bor agar aqlini ishlab ishlatib doim unga ana shunday diqqat bilan o'ylab qarab yurmasa qadamiga bitta yeydi shaytondan o'dardi deyapti mana shu bilan kerak bo'lsa gohida halokat qudug'iga yiqiladi bir zarba yeydi shu bilan halok bo'ladi jahannamga tushadi inson demak ana jang safida bilmaydi qachon unga o'q uh, kelib qolishini doim shung uchun nima qilish kerak ehtiyotda aqlni ishlatib yurishlik kerak o'zlaringga o'zlaring yordam beringlar o'zlaringga qarshi shaytonga yordam bermanglar ya o'zlaringa yodam beringlar degani ishlatinglar aqlni shuning uchun ham demoqchilar xullas maqsad bu fasl mana kim agar harom yo'lidan bir lazzat talab qilsa u balo boshidan armaydi u odamni inson uni qilayotganda o'ylash kerak lazzat qanchayu ortidan kelib chiqayotgan muammo qancha bo'ladi ho'p keyingi fasl al haqqu azza va jalla aqrabu ila abdihi min hablil vajallahava haq azza va jalla bandasiga jon tomiridan da yaqin ya'ni bu degani olloh meni ichimda yuribdi degani emas olloh maxluqni ichiga kirmaydi ya'ni shu darajada ilmi bilan yaqin shu darajada o'zizdanda sizni yaxshi biladi olloh nimalar qilayotganiz uy xayolizdan nima kechinmalar o'tyapti gohida o'ziz his qilmasligingiz mumkin odam masalan hayol surib o'tiradi nimani xiyol qilayotganini ham o'zi bilmaydi lekin olloh biladi shuni bu oyatda olloh aytgann qon tomirlaringdan da biz sizlarga yaqinmiz degan yoki haligi jon berayotgan odamga voqea surasida keladi sizlar uni atrofida parvonasizlar lekin u sizlardan ko'ra bizga yaqin degan bitta odam jon beryapti tasavvur qiling hamma atrofda parvona yuragini uni mushtlashgan yuragini ursin deb haligi tok bergan hamma uni yaqinida lekin olloh aytganki u sizlardan ko'ra bizga yaqin degan shuning uchun ham aytamiz az ollohni azohir albt deyiladi yani. nima degani de bu ya'ni ham olloh taolo Allah bizdan tashqarida ham ichimizda qanday yani, ichimizda ichimizga kirganmi yo'q ichimizdanda bizga yaqin tashqarida de degani de, zohirya'ni hamma narsada zohir ollohni qudrati va o'z navbatida berkingan ham olloh hamma narsada uni ko'rsangiz bo'ladi lekin hech narsani ichida emas u ana shu azhir a degani hamma narsada uni ko'rasiz lekin uni o'zi hech narsani ichida emas alloh taolo ana aytyaptilar shuni haq taolo bandasiga qon tomiridanda yaqin lekin u bandasiga xuddiki ulardan g'oyibdek muomala qiladi ya'ni masalan olloh arshni ustida deyiladi al qarang olloh arshni ustida ey hey devrasizmi chunki bugun aytyapmiz mana koinot masofalarini tadabbur qilsak arsh qayerda ma a marsga zo'rg'a yetyapti odamlar yetolgani ham yo'q hali marsga u yetti osmon bor uni ustida qancha narsa kursi bor suv bor uni ustida farishtalar uni ustida arsh e he olloh uzoqda ekan deb o'ylaysizku u shunchaki olloh insonlarni sinashi uchun ana de, shunday degan o'zini olloh ashni ustida deganda ha uzoqda ekanku deb qani shu bilan endi ollohdan qo'rqmay qo'yamimi yoki ya u g'oyibda bo'lsa ham lekin bizga yaqin ana shunaqa qilib ollohdan qo'rqadimi olloh taolo ana shunaqa qilib bandalariga muomala qilgan deyapti o'zini uzoqda qilib ko'rsatgan ya'ni o'zini ulardan uzoq qilib ko'rsatgan shuning uchun masalan o'zini uyini qasd qilishga buyurgan qani bormi yo'qmi yana qarang aslida kabatulloh ollohni uyi deymiz to'g'rimi ho'p aslida u yerda emasku olloh aniq alloh u yerda emas u yerda ollohni uyi bo'lib masalan u yerda o'tirgani yürüdü yo'q olloh nimaga shunday qilib qo'ygan hamma yoqda aslida Allohni topa olamiz-ku. qayerda duo qilsak unga duoimiz Nima nimaga shu kabaga borib o'sha yerda duo qilsak boshqacha o'sha yerda namoz o'qisak boshqacha imtihon bu ya'ni Alloh o'zini qani insonlardan uzoq qilib qo'ygan yani shunday tasavvur bergan insonlarga inson unga intiladimi yo'qmi ana shuni yani ko'rishlik uchun ollohni uni qasd qilishga masalan buyurgan deyapti va unga qo'lini ko'tarishga buyurgan masalan qo'limizni ko'tarmasak ham aslida alloh Allah, taolo qalbimizdagi kechinmalarni bilib turibdi qarang beradimi lekin yo'q qo'lingni cho'z degan menga qarab ha chunki ha o'zi shundoq ham bersa beraveradi degan narsa kerak emas olloh sendan nimadir harakatni ko'rishi kerak qo'lingni cho'z degan ma'lumki osmonga qarab qo'limizni cho'zsak ollohga yaqinlashib qolmaymizku lekin baribir cho'zishimiz kerak va undan so'ra degan bu ham xuddi shunday asli so'ramasak ham bilib turibdiku ichimizda yo'q bilib turgani bilan so'ra baribir degan ha o'zi bilib turibdi bersa beraveradi emas sen yalinishing kerak olloh senda har bir a'zoyingda ibodat ko'rishi kerak qisqasi oyoqda ibodatni shu ollohni uyiga yurib borasan ha u yerda olloh emasku deb o'tiravermaysan olloh u yerda yo'qku deb u yerda o'tirgani yo'qku olloh deb o'tiravermaysan o'zingni uyingda borasan o'sha ollohni uyiga yurib borasan oyog'ingni ibodati bu qo'lingni cho'zasan ollohga qarab bu qo'lingni ibodati so'raysan bu tilingni ibodati yig'laysan ko'zingni ibodati va hokazo aslida ha nima borligini olloh bilib o'tiribdi qalbimda deb o'tiraversa ham bo'ladi lekin u a'zolar ibodat qilmagan bo'ladi bo'ladiunda johillarni qalblarigina uzoqlikni his qiladi deyapti qarang ya'ni ollohdan uzoqlikni his qiladi ha? endi e, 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 haligi olloh qayerda yo biz qayerdamiz deb o'zicha qarang ana shu paytda ana nodon sufilarga shayton bir illatni olib keladi shirkni ehey olloh kim u biz kimmiz bizdek g'arblarga to'g'ridan to'g'ri ollohga murojaat qilishga yo'l bo'lsin deydida nima qilish kerak endi desa shayton aytadi unga qarab o'rtaga bitta perni qo'y deydi avliyoni qo'y bitta deydi o'sha orqali so'ra deydi ana yani shuning uchun aytyaptilarki johillarni qalblarigina ollohni uzoq hisoblaydi aslida esa min minhablil varid qon tomirdanda yaqin degan ya olloh o'zini ya'ni ana yani shuning uchun ulardan keyin masiyat voqe bo'ladi deyapti mana bu yuqorida aytganimizdek so'plardan shirk shunga o'xshagan masiyat voqe bo'lsa posiqlardan ham pisiqcha masiyat voqea bo'ladi ya'ni olloh ey alloh uzoqdan meni ko'rgan yo'q shekilli hozir yani yani ko'rsa ham endi kechirib yuborsa kerak deydida de, ollohni uzoq sanab mana shunaqa ma'siyat voqea bo'ladi bunga bitta misolda masalan qarang bir ochiq joyda o'tiribsiz ochiq joyda bunday atrofga qaraysiz hech kim yo'q o'shanda inson uyalmay masalan yechina oladi to'g'rimi yechina oladi masalan qozon hojat qiladi yechinib lekin aslida bunday mantiqan olib qarasak uzoqlardan ham birov masalan kamera orqali durban orqali ko'rib o'tirgan bo'lishi mumkinku lekin o'sha uzoqdaki uzoq degani insonga shunday his beradiki ha uzoq ekanku ya'ni xotirjamlik berib qo'yadi masalan gohida ko'rasiza uzoqlarda insonlar sharpasi yuribdi ha ko'rinmaydi deysiz masalan gohida mana derazalarni ochib qo'yasiz uzoqda qarasangiz bitta haligi imoratlarda odamlar ko'rinib turibdi ha qayerdan ko'rinmaydi uzoqku deb qo'yasiz uyni ichi ko'rinmaydi deysiz ana shunday demoqchi ollohni uzoq sanagan odamdan ham ana shunaqa masiyat voqea bo'ladi ey olloh e, arshni ustida biz qayerda olloh qayerda deydida de, ha ko'rib turibdi desangiz ha endi ko'rgan bilan uzoqku deydi endi ana shunaqa masiyat insondanvq bo'ladi ana shunday bo'lmasligi uchun olloh o'zini ashda degan bo'lsa ham lekin men sizlarga u xuddi odam uzoqda o'tirgandek uzoq uzoq emasman degan biz sizlarga u qon tomirlaringdan de yaqinmiz degan toki shunaqangi his kelib odam masiyat qilmasin uzoq sanab ya'ni johillargina ollohni uzoq sanaydi chunki agar ular hozir olloh nazar solib turganligini muroqaba qilganda edi qo'llarini o'sha xatodan tortar edi ya'ni olloh hozir ana yani oldingdagidek ko'rib turibdi seni ana yani shunday deb o'ylaganda ular tiyilardi yuqorida aytganimizdek bitta odam masalan yechinib yalang'och bo'lib kiyimlarini almashtirib shunaqangi qozi hojat qilib yoki cho'milib yotuvdi uzoqda keyin siz telefon qildigizda cho'milib yotbsizmi ko'rib o'tiribman men sizni desangiz birdan uyalib ketadimi uzoqda bo'lgan bo'lsangiz ham siz uni ko'rayotganingizni bilgan zahoti birdan o'zidan o'zi uyalib ketadi qarasa hech kim yo'q atrofda lekin uyalib ketadi ana shunga o'xshab aytyaptiki olloh ashidni ustida degan bilan inson lekin olloh unga yaqinligini his qilsa u xatodan qo'lini tortar edi uyg'oq zotlar ollohni yaqinligini biladilar shuning uchun uyg'oq deganda qalbi uyg'oqlar va ularga muroqaba hozir bo'ladi muroqaba ya'ni olloh ularni kuzatib turganini ular his qiladilar va ularni keyin ana shu his muroqabani his qilish ya'ni olloh ularni kuzatib turganini his qilish inbisoddan ya'ni yalpayib ketishlikdan yoyilib ketishlikdan tiyadi ya'ni nafsiga erk berib yuborishdan demoqchi agarda o'sha olloh kuzatib turganligidan insonni ko'ziga parda qoplanmaganda u qo'li uni cho'zilib ketmasdi yeb ichib yoki boshqa shahvatlarga qarab yoki ko'zi haromga qarab ketmas edi ya'ni nima degani bu agar insonni ozgina gohida shu ko'ziga parda qoplanib qoladida his qilmay qoladi ollohni kuzatib turganini agar o'sha narsa bo'lmaganda edi gunoh qilmasdi odam deyapti lekin odamda bo'ladi bu narsa gohida haligi ollohni his qilish zaiflashadi gohida esa kuchlilashadi ana shunga qarab gohida insonda masiyat voqe bo'ladi ana shu uchun mana hadisda kelgan innahu ala qalbi qalbimga chang bosadi deganlar ya'ni qalbni chang degani asli de biz uni tushunarli bo'lish uchun aytyapmiz hadisda chang demagan qalbga parda qoplanadi masalan ba'zi mevalarni bunday ochsangiz po'stidan keyin ichida yana bitta parda bo'ladiyu apelsinlarni bunday ochsangiz postidan keyin ustida yana bir bunday iplari bir narsalar bo'ladi u o'sha pust darajasida emas to'g'ri lekin baribir qoplangan g'ayn degani ana shu ya'ni ba'zi odamlarni qalbiga pust qoplanib qoladi mutlaqo u ya'ni mutlaqo ko'rinamay qalb bo'lib qoladi ko'rmaydi ham haqni eshitmaydi ham qip qizil osiy odam bo'ladi u ba'zi odamlar bo'lsa qalbiga unaqangi haligi po'stloq qoplanib qolmagan yani ana shunaqangi pardalar qoplanib qoladi ustiga endi qo'yib bersa o'sha pardalar qat qat bo'lib yig'iladida u po'stloqqa aylanadi yani ana shu pardalar qat qat bo'lib po'stloqqa aylanmasligi uchun har qachon inson o'sha qalbiga pardalar qoplanayotganini his qilsa u istig'for aytish kerak ko'proq qanday his qilasiz qalbizga pardalar qoplanayotganini olloh hozir sizni shunday de qalbingizni ichidagi tomirdan da sizga yaqin ekanligini his qilmay qolasiz xuddiki allohni uzoq sanab qolasiz yuqorida aytganidek uzoqdaku ko'rinmaydi deganday qilib ana shu paytda bilingki qalbingizga o'sha pardalar po'st yaqinlashgan pardalar qoplanyapti shuning uchun ham yuqoridagi hadisda meni qalbimga ham ana shunday parda qoplanadi degandan keyin men kuniga shuning uchun yuz martalab istig'for aytaman deganlar nimadan ekan bu istig'for o'sha pardalarni tozalash uchun ya'ni qo'yib qo'ysa chunki qat qat bo'lib ular qalinlashib ketadida istig'for ularni yuvadi tozalaydi ya'ni masalan oddiy bir idish tovoqlardan misol qilsak agar shuni shunday ovqatni yegandan keyin borib shunday bir ozgina chayib qo'ysak shu bilan keyin ertaga yuvish oson uni to'g'rimi yana shunday artib tashlaymiz shu bilan toza bo'ladi ozgina shunday dangasalik qilsada odam idishni ovqatni yegandan keyin shundoqligcha olib borib qo'yib qo'ysa qotib qoladi endi uni bir kun uni kovlab uni tozalash kerak ko'rdingizmi vaqtida ozgina shunday harakat qilinmaganiga endi qancha mehnat qilib tozalash kerak bo'ladi qat qat bo'lib ketgan qalb ha. ham xuddi shunaqa narsa ozgina bunday inson sezgan paytida qalbi ollohdan uzoqlashganligini tezda tozalash kerak gunohlarni istig'for aytib tavba qilib zikr qilib agar qo'yib qo'ysa chunki ertaga keyin tozalash qiyin bo'lib ketadi qavat qavat bo'lib ketgandan keyin har qachonki ana shu muroqaba amalga oshsa ya'ni ollohni kuzatayotganini his qilish olloh bilan yupanish hosil bo'ladi insonga ya'ni o'tirib olloh bilan xotirjam o'tirasiz zerikmaysiz yolg'izlikdan ham muammodan ham hech narsadan olloh bilan yupanish hosil bo'ladi ho'p olloh bilan yupanish esa o'z navbatida haqiqiy toat qilish bilan bo'ladi ya'i o'tiraverish bilan bo'lmaydi odam keyin toat qilib o'tiradi masalan tafakkur qilib o'tiradi eng kamida toat qilib o'tiradigan faqat turib namoz o'qiydidegani emas bu tafakkur qilib yoki zikr qilib yoki qur'on o'qib o'tiradi yoki ilm o'qib o'tiradi masalan chunki muxolifat yolg'izlikni keltirib chiqaradi mana ya'ni yolg'izlik degani inson gohida o'zini yol yolg'iz sanab siqilib ketaveradiyu zerikib ketdim yolg'izlikdan jonga yani, tegdi deb ana u nimadan kelib chiqar ekan muxolifatdan muxolifatdan degani isyondan kelib chiqadi ollohga yani osiy bo'lishdan ollohga osiy bo'lgan odamgina siqilib ketdim deydi shuni biling aslida taqvo bilan inson hech qachon zerikmaydi siqilib ketmaydi masalan insonga bir savolda mana erkaklardan oling xoh ayollardan oling tarixda umumanhai like, uylanmasdan umuman odamzodga qo'shilmasdan yashab o'tganlar bo'lgan erkaklardan endi juda ko'p ayollardan masalan maryam maryam roziyallohu anhu an shu yerga tegmagan qarang bunday oila qurib baxt saodat degan narsalar unaqa narsalar ko'rmagan ho'p qanday yashagan ya'ni u nima odam emas bu odam u chunki o'sha unda muroqaba shunaqangi kuchli bo'lganki hech qachon zerikish degan narsani bilmagan shunin uchun u yoshligidan olloh shunaqa qilib tarbiyalagan haligi oyatda kelganku har qachon zakarayo mehrobga kirsa uni oldiga degan demak qarang qayerda bo'lsa mehrobda shu darajada ibodat insonni umuman hayot dunyodagi narsalardan uzib qo'yadi ya'ni u boshqa narsalarga chalg'imaydigan unaqa narsalar yo'qligidan siqilmaydigan qilib qo'yadi ammo muxolifat bo'lsa isyon ya'ni insonni yolg'izlik hissini beradi mana bugungi kunda g'arbda shunaqangi kofirlar yurtlarida qarasangiz hamma shahvatga imkoniyat bor zino qilaman desa zino qila oladi ichaman desa ichadi chokaman desa chokadi nashasini ha xohlagan maishatini qila oladi erkakka uylanib ko'raydesa erkakka ham uylanishga ruxsat bor ayollar ayolga uylanib ko'ayi esa uylanmasin deydi hammasiga ruxsat bor nimaga shunga qaramay gohida odam o'zini osib qo'yapti yoki birov birovni otib qo'yapti masalan ko'ryapsizmi mana bu yerda demak o'sha vahshat ya'ni yolg'izlik hissi bor to'ymaydi nafs nimadir narsalarni istaydi o'zi ham bilmaydi a yani, bu nimadan kelib chiqar ekan o'sha şey, ollohga muxoliflikdan ya'ni isyondan kelib chiqadi uni oxiri yo'q inson to o'sha olloh bilan bog'lanmaguncha nimadir kam bo'laveradi odamga yani va muvaffaqiyat bo'lsa ya'ni ollohga muvofiqlik mana bu olloh bilan yupanuvchilarni yastanaydigan joyi ya'ni olloh bilan yupangandan keyin ular xotirjam <hata> bo'ladi ana shu allohga muvofiq bo'lib shuning uchun ham allohga yupanganlarni hayoti qandayham aytganlaru biz shunday hayotda yashayapmizki şey podshohlar agar bu hayotni lazzatini bilganda bizga urush qilardi ana shunaqa hayotga erishish uchun degan oddiy masalan dunyosi uchun urushadiyu u i hech narsa emas ya'ni agarda bunday olloh bilan muomala qilib allohni muomalasi bilan lazzatlanishni lazzatini bilganda edi u podshohlar bizga urush qilardi degan men ham shunaqa hayotga erishishim kerak deb lekin u tatib ko'rmaganda u narsani shuning uchun ham u mazasini bilmaydi ya'ni ya'niollohdan uzoq yolg'izlikni his qilayotganlar qanday ham ziyon ko'rgan endi toat deganda ham ko'pchilik o'ylaganday quruq namoz ro'za emas uni nazarda tutayotganimiz yo'q deyapti toat asli toat ollohni buyruqlariga bo'ysunish qaytariqlardan chetlanish hamma soatni hamma daqiqalar hamma soniyalarni o'zini toati bor masalan hozir dars aytyapmiz nima qilyapmiz biz toat qilyapmiz eshityapmiz nima qilyapmiz toat qilyapmiz bu faqat namoz ro'za degani emas toat degani ana bu katta bitta asos olloh nimani buyurgan bo'lsa shuni qilish u toat olloh nimadan qaytargan bo'lsa shundan qayaish toat misol tarzda eng bitta qopol misol bo'lsa ham aytaman qarang bismillah deysizda de, yoki avzu billah deysizda de, hojatxonaga kirib ketasiz hoyatingizni bajardingiz chiqdiz hojatxonadan g'ufronak dediz nima qilib chiqdingiz ibodat qilib chiqdiniz tushunarlimi ha shu darajada hatto demoqchiman u toat faqat namoz ro'za emas har bir soniyamizni deypmanu har bir daqiqa har bir soatni o'zini ibodati bor agar uni shariat buyurgandek qilib qilinsa hamma narsa ibodat hojatxonaga kirib chiqqanimiz ibodat hojatxondan keyin masalan kofirlar yuvinadi isqirt bo'lib ketganidan jirkanib yuvinadi ularga ibodat emas lekin biz shuni tahorat yoki g'usul deb yuvinamiz bizga ibodat shu ha? biz ham aslida o'sha isqirtlikni tozalash uchun yuvamiz lekin o'z navbatida u shuni ibodat niyatida qilamiz ibodat uxlaymiz uh, mana ha saraflardan ba'zilar aytgan ya ibada va ana naimun ala al firosh ham chiroyli ibodat bor to'shakda yotib qilaman ibodatni degan ya'ni uyqu agar uxlashdan maqsadimiz uxlayman hozir turaman yana shu ishimni qilishim kerak ibodatimni qilishim kerak ilmimni olishim kerak deb yotasiz turasiz ibodatga kuch yig'ish uchun uxlaysiz sakkiz soat uxlamaysizmi ibodat qilib yotibsiz hurrayda odiy ibodat qilib yotibsiz ya'ni odamlar sizni mana yotbdi sakkiz soatdan beri deydi lekin maqsadingiz turib shu yaxshiroq ishlashlik uchun dam olish bo'lsa dinga ishlashlik uchun ya'ni ibodat qilib yotibsiz sakkiz soat yotgan bo'lsangiz ham ya'ni sakkiz soatni qo'ying ashobil kaf uch yuz yil yotdimi nima qildi o'shalar ibodat uch yuz yil mana ibodat qilib yotdi uch yuz yil uxlaganday bo'lsa ham ko'rinishlar ya'ni xullas maqsadlari shuning uchun ham aytyaptilarki haligi alloh bilan yupanish hosil bo'lish uchun ibodat qil dedilaru ibodat degani faqat namoz ro'zani nazarda tutilmaydi demoqchi har bir lahzani o'zini ibodati bor allohni amriga bo'ysunib qilish qaytarig'idan chetlanib qilishlik bu bitta katta asos va katta bir umumiy qoida yani har bir hayotda lahzani ibodatini bilish qancha chunki o'zicha ibodat qilib yuribman deganlar borki baid ollohdan uzoq chunki u ibodatni nima deb o'ylagan yuqorida aytganimizdek rasm rusum deb o'ylagan namoz ro'za bo'ldi shu ibodat lekin o'zi ollohni tanimaydida ya'ni chunki asosni zoyi qilgan u asos nima yuqorida aytganimizdek har bir lahza u ibodat ekanligini va qoidalarni buzgan u ollohni amriga xilof qilib qaytariqni qilgan haromni qilgan namoz ro'za bilan ibodat bo'lmaydi endi u aslida shuning uchun ham haqiqiy obid kim nafsni hisob kitob mezonini qo'liga tutgan odam keyin nafsi zimmasidagi majburiyatlarni ado qilgan va nafs qaytarilgan narsalardan chetlangan odam ana shu odam haqiqiy ibodat qilgan odam nafs mezonini qo'lda tutgan degani ya'ni yuqorida aytganimizdek nafsni o'lchaydi har bir hat harakatini nima qilyapsan nima qilmayapsan shunga qarab shariat buyrug'iga qiladi buyurmaganidan shariat qaytarganidan tiyiladi ana shu odamni aytasiz siz deyapti nafsni muhosabasini ya'ni hisob kitobini tarozisini qo'lga olgan odam shuni ibodat qilyapti deyiladi agar ana shunday darajaga erishsangiz ziyoda unga qo'shimcha keyin nafl ibodatlar sizga berilsa yaxshi ana endi haqiqiy ibodat deyiladi agar o'shanaqangi qo'shimcha nafl ibodatlar sizga berilmagan taqdirda ham qolgan narsa sizga zarar qilmaydi endi ya'ni yuqorida aytganimizdek har bir lahzani ibodatini bilib yashasangiz endi qo'shimcha nafllarz bo'lsa yaxshi qo'shimcha nafllariz bo'lmagan taqdirda ham sizga zarar yo'q endi chunki siz hamma lahzani ibodatini qoyim qilyapsiz o'shasi ham yetadi ya'ni sizga alohida bir bə, nafliz bo'lmagan taqdirda ham masalan ho'p mana shu yerda işte, to'xtaymiz keyingi fasl bir yuz qirq birinchi fasl inson inson dunyo lazzatlarida odamlar bilan talashmasligi mavzusi ekan keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam